Kechirim so'ra, kalamush. Tizzalab kechirim so'ra. Keyin tufligimni yala. Shunda kechirimingni qabul qilaman. Xo'sh? Nima? Eshitmayapman, nima deyapsan? Eshitmayapman, xo'sh? Jen ursin seni, Malina. Xohlaganingni yala. Tuflinimi, yernimi? Anavi sasiq Vlasovingni oyog'inimi? Qanday jirkanchsan? Bu yog'ini tugatib qo'yinglar. Kalamush shosseda yurib, ko'lmakni yalayapti. Qani hammang undan nari tur. Endi hammang bir bo'lib undan kechirim so'raysan. Meni kechir, Tumanova. Yo'q. Tiz cho'kib. Bas. Sen nima, uni himoya qilmoqchimisan? Chunki u men gaplashadigan qiz. Nima? Tug'ilgan kuningga eshitish moslamas sovg'a qilaymi senga?